psixologiyada şahs bolsa, etnopsixologiyada xalqdan boshlanadi. Şahsdan emas. Yani uning asosiy obyekti bu xalq. Maxsus xizmatlarida etnopsixologiya alohida bo'lim sifatida mavjud ekan. Bu yerda boy kambag'al emas, hukmron kuch inobatga olinadi. Ya'ni bevosita agar mentalitetni o'zgartirish haqida gap ketadigan bo'lsa, ana shu tepadan boshlash kerak bo'ladi, pastdan emas. Bu tarixiy xotira uzilishi uchun nima qilish kerak bo'ladi? Ko'chib ketish kerakmi yoki surish kerakmi? Surish kerakmi? Farzandlarni chetga jo'natib yuborib, qarilikni o'tkazish kerakmi? Shu bir xillikdan ham siz bezib ketasiz. Ya'ni bir xil va'dalar, bir xil shiorlar, har yilgi bir xil yuzlar, bir har xillik yo'q. Shu narsa odamni asabini charchatadi. Ko'pdan kam bo'lma deydi-yu bizlar. O'zgarish bo'lmasa, o'zgarish ijobiy, real o'zgarishlar gapda, televideniyada emas, real o'zgarishlar bo'lmasa, bu umidsizlik hali veri chiqib ketmaydi. Ya'ni bu holatdan o'zbek xalqi chiqib keta olmaydi. Axloqli-da bizlar. Bizda axloqlisi yo'q. Lekin yaponlar ularni fohisha deb bilmaydi. Biznes bo'lib qoldi-da. Bu aslida o'sha xalqni depressiya alomatlari, ya'ni depressiya boshlanganini ko'rsatadi. Bu simptomatika. Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan yana Chaqchaq podcast va bu ko'rsatuvning boshlovchisi Nozim Safari. Bugungi sonimiz juda ham qiziq son bo'ladi. Chunki juda ham bir qiziq soha vakilini chaqirganmiz. Uni tashqari oddiy vakil emas, balki olima, o'zbek olimasi. Biz Facebookda, Twitterda yoki ijtimoiy tarmoqlarda axloq, mentalitet, millat haqida ko'p emotsional postlarni ko'ramiz, har xil fikrlarni ko'ramiz. Lekin mana shu postlarni ilmiy tarafdan tushuntirib bera oladigan, o'zbek xalqi va millatiga xos bo'lgan psixologik xarakterni ilmiy tarafdan asoslab bera oladigan ilm vakilini topdik va bugun mana qarshimda psixologiya fanlari doktori, antropolog, etnopsixolog olima Ziyoda Rasulova. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Va alaykum assalom, xush vaqt bo'ling. Sizni ko'rganimdan juda ham xursandman. Chunki sizga beradigan savollarim juda ham ko'p. Ayniqsa hozirgi o'zbek xalqi o'zini o'zi qayta his qilib ko'rishni boshlayotgan, o'zini o'zi qayta bir identifikatsiya qilishga ehtiyoj sezayotgan paytda, menimcha aynan shu soha vakili bilan suhbat ko'pchilikka qiziq bo'lsa kerak deb o'ylayman. Avvalambor agar iloji bo'lsa agar, etnopsixologiya nima? Qisqacha tushuntirish bera olasizmi? Etnopsixologiya o'zi agarda juda qisqa aytadigan bo'lsam, oddiy tilda, endi ilmiy termin, ilmiy atamalarni qo'shmagan holatda ikkita so'z birikmasidan tashkil topgan, ya'ni etnos va psixologiya. Tabiiyki, etnos bu o'zi xalq, tildan olgan etnik birliklarni anglatsa, psixologiya endi barchamizga ma'lum, unga tushuntirib o'tirish shart emas. Demak, bu degani o'sha xalqni psixologiyasi. Bu sodda qilib, oson qilib tushuntiradigan bo'lsam, endi etnopsixologiyaga nisbatan kengroq, ya'ni nimani o'rganadi, kimlar o'zi u etnopsixologlar, nima degani bu etnopsixologiyani ozgina kengroq tushuntiraman desa, ommabop ravishda. Avvalambor etnopsixologiya bu shunchaki xalqni psixologiyasini o'rganadigan fan emas. Avval nima deb tushunishimiz mumkin? Xalq psixologiyasi, u qanaqa bo'ladi xalq psixologiyasi? Insonning psixologiyasidan u nimasi bilan farq qiladi? Barchamizga ma'lumki, agarda bir insonni oladigan bo'lsak, bu o'zining xarakteri, dunyoqarashi, ongi, psixika va hokazolar bilan boshqa insondan, ya'ni shaxslardan farq qiladi, to'g'ri? Farqli xususiyatlari bor. Siz bilan men alohida bir shaxsmiz, o'zimizning xarakterimizga ega, o'zimizning tushunchalarimiz, qarashlarimiz, ongimiz, ya'ni biz siz bilan har jihatdan farq qilamiz. Psixologiya ana shu narsani o'rgansa, shaxs psixologiyasini o'rgansa, sotsial psixologiyada masalan mana shuni ozgina farqini ham keltirib o'tmoqchiman. Bevosita shu insonni sotsiumdagi holatda, ya'ni guruhlarni o'rganadi. Guruhdagi shaxsni guruh bilan bog'lagan holatda, guruhlar, kichik guruhlar, katta guruhlar, omma psixologiyasi, shaxsni shu guruhdagi ta'siri, guruhning shaxsga ta'siri, guruhlararo munosabatlarni o'rganadi.
etnopsixologiya bevosita ana shularni jamlaydi, faqat uni eng asosiy farqi unda albatta milliy kontekst bo'ladi. Ya'ni milliy xususiyatsiz etnopsixologiya etnopsixologiya emas. Sizni o'zingizni alohida, masalan, deylik, masalan, boshlang'ich nuqtasi deylik psixologiyada shaxs bo'lsa, etnopsixologiyada xalqdan boshlanadi. Shaxsdan emas. Ya'ni uning asosiy obyekti bu xalq. Jamoat. Jamoa, lekin jamoa sotsiologiyani ham, sotsial psixologiyani ham obyekti. Lekin uni u oddiy jamoani ko'rmaydi, u milliy, ya'ni jamoani etnik birlik sifatida ko'radi. Milliylik xususiyatidan kelib chiqadi. Milliyliksiz etnopsixologiya etnopsixologiya emas. Va tabiiyki millat bo'lgandan keyin u o'z-o'zidan madaniyatni ham ko'radi. Ya'ni bu yerda madaniyat va shaxsni o'zaro birikkan tomonini ko'rishimiz mumkin. Soddaroq qilib yana tushuntiradigan bo'lsam, etnopsixologiya u yoki bu millatning o'zgacha fikrlash tarzini, mentalitetini, xulq-atvorini va shu etnopsixologik xususiyatlarni o'rganadi. Etnopsixologik xususiyatlarga esa uning komponentlari, ya'ni milliy tuyg'u, milliy xarakter, milliy did, milliy tab, milliy urf-odat an'analar, milliy ong, milliy o'zini o'zi anglash kabi omillar kiradi. Ana shu xususiyatlarni birlashtirgan holatda etnopsixologik xususiyatlar deymiz va o'sha etnopsixologik xususiyatlarni o'rganadigan fan bu etnopsixologiya bo'ladi. Etnopsixologiya haqida men bir narsani eshitdim. Ko'plab dunyoning ko'plab davlatlarida, endi o'zini hurmat qilgan davlatlarda maxsus xizmatlarida etnopsixologiya alohida bo'lim sifatida mavjud ekan. Va tushunishim bo'yicha siyosatda o'rni katta. Shunaqa. Qanchalik buni ahamiyati baland tushuntirib bera olasizmi etnopsixologiyani? Ancha avval shakllangan buni o'rni, masalan, hattoki ilmiy fakt sifatida tan olingan. Ikkinchi jahon urushida AQSh davlatining, ayniqsa mana Yaponiya bilan bo'lgan urushida birinchi o'sha o'zini harbiylarni olib o'sha Yaponiyaga olib borishdan oldin, bombalarni ochishdan oldin birinchi bo'lib o'zini antropologlarni jo'natgan. Siz etnopsixologiya deyotganingiz ham o'zi shuni ichida, chunki borgan odamlar bevosita o'sha psixolog, antropolog, madaniy antropologlar bo'lgan. Madaniy antropologiya ham bu anu madaniyatshunoslik emas, faqat madaniyatni o'rganadigan, uni o'zida o'zi psixologiya yotibdi. Antropologiyani o'zi psixologiyasida yotibdi, chunki inson bilan ishlarkan barcha metod metodikalarda o'zi shaxsni o'ylashi, fikrlashi, xarakteri u tabiiy ichida yotibdi bu narsa. Faqat madaniyat kontekstidan kelib chiqadi. O'sha siz aytayotgan etnopsixolog atamasi bo'lmasa ham, o'sha antropolog, madaniy antropolog, psixolog antropologlar bevosita oldindan borib o'rganib, ichida yurib, madaniyatini qanaqa fikrlaydi bu, qanaqa xalq, eng nozik tomonlarini topa bera oladi-da, xarakterini o'rganib, milliy xarakterini bilib bera oladi, mentalitetda. Mentalitet bu hamma narsaga kalit. Sizni oldindan prognoz qilish mumkin. Hatto harakatni ham prognoz qilish mumkin. Shuning uchun ularda bu narsa oldindan shakllangan va hattoki ilmiy adabiyotlarda tan olinganki, ikkinchi jahon urushida shu antropologlarning xizmati bevosita juda ham katta deb. Ular hattoki yutishiga sababchi bo'lgan ham, chunki shu harbiylarni u yerga yurishidan oldin ularni kerakli ma'lumotlar bilan qurollantirgan. Ma'lumotlar nimadan iborat? Bu avvalo o'sha xalqni xarakteri, mentaliteti, psixologiyasi, madaniyati, ya'ni bularni hammasini bilgan holatda nima qilsa xalq u yoki bu tarzda harakat qiladi, javob beradi yo javob bermaydi, shuni oldindan prognoz qilish mumkin-da. Masalan, milliy xarakteri olaylik. Har bitta insonning o'zini xarakteri bor dedimi? Milliy xarakter bu har bitta insonning xarakterini yig'ilgan yig'ma xarakter emas. Ya'ni masalan, siz xarakteringiz o'zingizga yarasha, mening xarakterim o'zimga yarasha. Bizlarning ikkalamiz yig'ilgan xarakterimiz milliy xarakter bo'lmaydi. Milliy xarakter bu bitta xuddi bitta organizmga o'xshaydi. Ya'ni millat oladigan bo'lsak, millatni bitta obyekt sifatida ko'riladi-da. O'shanga xos bo'lgan xarakter. Ya'ni agarda
umumiy mana alohida olsa har bittamiz o'zimizchamiz. Lekin bundoq qaraganda o'zbeklar, mana o'zbekchilikmiz, misol uchun o'zbek xalqimiz, o'zbekchilik deymiz-ku, nimagadir bundoq qaraganda umumiylik ko'p-da. Ana o'sha milliy xarakter qayerdan paydo bo'ladi bu mentalitet? O'zi mentalitet nima bu? Qiziq savol shu. Mentalitet nima bu o'zi? Yunoncha so'zdan olingan bo'lib, aql, ruh degan ma'noni anglatadi. Aql so'zidan kelib chiqqan holatda ma'nosi ham o'zi shunga borib taqaladi. Ya'ni o'zgacha fikrlash tarzi. O'zgacha fikrlash tarzi. Bu degani hamma narsa milliy psixologiyada, xoh u psixolog antropologiya bo'lsin, xoh u etnopsixologiya bo'lsin, nisbatan olinadi. Yo'q, u xuddi diagnozga o'xshab, mana siz shunaqasiz degan narsa yo'q. Ilmiy asossiz narsa bu. Hamma narsa nisbatan olinadi. Bu degani mentalitet bitta millatni fikrlash tarzi ikinci millatning fikrlash tarzidan farqi. O'sha bo'layotgan jarayonlarga munosabatini farqi. Bu munosabatda har xil namoyon bo'ladi-da. Siz qanaqa qariysiz, qanaqa munosabatda bo'lasiz. U yoki bu vaziyatga, u yoki bu holatga, u yoki bu muammoga sizni fikrlashingiz bilan masalan deylik boshqa bir millatni fikrlash farq qiladi. Men ko'chada musor tashlayman, yaponlar tashlamaydi. Vot yaponlarni mentaliteti. Mana yaqqol misol keltiraman shu mentalitetga, yana ham tushunarliroq bo'ladi tomoshabinlarga. Yaponlarda kinolarda ko'rishgandir yoki o'qishgandir. Geisha, geishani bilasiz, madaniyat. Geisha degan so'zni menimcha eshitgan odamlar bo'lishi mumkin. O'ziga xos fohishalar, fohishalar. Mana siz fohisha, o'ziga fohisha emas deb to'g'ilavarmasiz. Lekin shu Yaponiyaga borgan sayyohlar, tadqiqotchilar, olimlar boshida nimaga tanishishni boshlaganda, ya'ni Yaponiya ochilganda, mana ayniqsa g'arb olimlari, hattoki olimlari borganda, geishani o'rganishganda, geishani ko'rganda, uni Yaponiyani o'ziga xos o'sha fohishalari sifatida tushungan. To'g'ri, aynan shunaqa tushungan, chunki u sotilyaptimi? O'zini sotyaptimi? Farqi yo'q. Sotiladigan narsa har qanaqasiga fohisha deb tushuniladi. U qanaqa sotilishini uni ahamiyati yo'q deydi. Ya'ni har kim, ya'ni boshqa o'zga madaniyat vakillari uni aynan fohisha, to'g'ri, chiroyliroq, to'g'ri, ularnikidan farq qiladi, lekin baribir fohisha deb sifatida qaraladi. Lekin yaponlar ularni fohisha deb bilmaydi. Ularda fohisha ham bor, lekin geishalar fohishalarga kirmaydi. Ular kim deb biladi buni? Bular ruschasiga iskusnitsa lyubvi. Ya'ni ular faqat o'zlarini tanalari bilan, sochish bilan shug'ullanishmagan. Ular avvalambor o'sha insonga ham suhbat. Har ular juda aqlli bo'lgan. U oliy darajadagi erkaklarni, ya'ni aqlli, ziyoli, hokimiyat tepasidagi yoki pastdagi ahamiyati yo'q, bemalol bitta darajada suhbatlasha oladigan. Chaqchaqlasa bo'ladigan. Bemalol, hattoki siyosatdan, fandan farqi yo'q qaysi mavzudan. Ya'ni ular o'sha ayol kishi bajarishi mumkin bo'lgan maksimum barcha narsani bajargan. Faqatgina tana emas-da. Suhbatlashib, hattoki mana musiqa chalishni bilgan, ashula eshitishni bilgan, raqs tushishni bilgan, ya'ni har tomonlama erkak kishini qalbini ola oladigan ayol kishi bo'lgan. Uni har qanaqa ko'chadagi ayol fohisha bajara olmaydi. Bemalol, bemalol. Ya'ni shunchaki ko'rgan emas, nima ham qila oladi. Suhbatga kirishib tahlil ham qila oladi. Faqat jinsiy munosabat emas demoqchisiz. Yo'q, faqat jinsiy munosabat emas. Yuqori darajada. Har kim ham geisha bo'la olmagan, geishalik o'qitilgan, o'qilgan, har kimni ham qabul qilishmagan. Shuning uchun ham bunga orzu qilib yurgan qizlik ancha bo'lgan. Juda yuqori, bitta ko'z, masalan, bitta qarashi bilan geishalarni shunaqa bir maktabi bo'lgan. U maktabdan o'tgan. O'zidan o'zi ko'chada bitta o'zidan o'zi hech kim geisha bo'lib qolmagan. Shuning uchun ham ularni fohishalar bilan solishtirish bu hattoki haqorat ham hisoblanadi. Mana shu narsa mentalitet. Bitta narsaga ikki xil munosabat.
qarash boshqa. Chunki o'sha fikr, o'sha fikrlash tarzi qayerdan kelib chiqadi? Bu atrof muhitdan kelib chiqadi. Odam birinchi navbatda sotsium sifatida sotsial zot. U bitta o'zi tug'ilib, bitta o'zi yashamaydi, masalan, yolg'iz yashaydigan hayvonlarga o'xshab. U jamiyatdagina odam bo'ladi. Avvalambor u individ bo'lib tug'iladi. İnsonlarning orasida u inson bo'ladi. Ana o'sha qaysi muhitda tug'ilsa, ana o'sha muhit ta'sirida uning ongi, psixikasi, madaniyati, xulq-atvori, xarakteri hammasi shakllanadi. O'z-o'zidan u shunday bo'lib qolmaydi. Shundan kelib chiqqan holatda irq, bu masalan deylik, genetik omil bo'lsa, bunda hamma narsa aniq va ravshan, genetikasidan ma'lum bo'ladi. Irqi va xususiyatlari, nasl suradi, boshqa narsa bo'ladi. Tashqi ko'rinishi ifodalari bilan u dunyoning nariga burchagida, masalan, xitoylik tug'ilsa ham ko'rgan odam uni xitoylik deydi. Ota-onasi amerikalik bo'lsa ham, masalan, uni hech kim uni bekita olmaydi, boshqasi qila olmaydi. Lekin millat bu genetik omil emas, ya'ni genetika bilan o'lchanmaydi. Shunday ekan, millat bilan bog'liq bugungi kunda juda ko'plab maktablar shakllangan va birorta bir ta'rifga yoki maktabga to'liq kelinmagan, kelinmaydi ham. Chunki birorta bir yo'nalish yoki ta'rif millatni hammaga to'g'ri keladigan ta'rifini nimasini bera olmaydi, yo'nalishini bera olmaydi, masalan, yondashuvini bera olmaydi. Masalan, millatni quriladi degan maktab yo'nalishlari bor. Millatlar aslida qurilishdan paydo bo'ladi. Ularni siyosiy chegaralar asosida o'sha davlatlar quriladi. Masalan, davlat yaratmiz, xuddi Amerika xalqiga o'xshab. Amerika millati qattan qurilgan-ku, shunga o'xshab. Masalan, Avstraliya. Keyin umuman olganda, umuman davlati yo'q millatlar ham bor. Masalan, yahudiylarni 47 yilgacha davlati bo'lmagan, lekin ular millat edi. Yahudi millat edi, o'zini millatdirdi. Guruh emas, etnik guruh emas, elat emas, boshqa, lekin ular davlati yo'q edi. Ya'ni unga zid bo'lgan nimalar ham bordi. Ya'ni bitta yahudiylar emas, men yirigini aytdim. Yana juda ham ko'p millatlar bor, davlatga ega emas. Yana men misol tariqasi, yana shunaqa bir maktab yo'nalishlari bor, masalan, tasavvur bilan bog'lashadi. Millat bu bizning tasavvurimiz bilan bog'liq deydi. Siz hiç kaçan, mesela Özbeklerini alalım, 36 milyon Özbeğini körgen misiniz, gepleşken misiniz, sohbetleşken misiniz? Yok. Sizi tasavvurizde var o Özbeğiyle. O çetelde hem de Özbeğiyle yürüptü. Hiç kaçan onlarını körmegensiniz. Lekin o sizi tasavvurizde var mı? Demek o millet var da gene. Eğer sizi tasavvurizden yok olsa bu millet yok oladı dedi. Millet tasavvurda degan maktab yo'nalishlari millatni o'sha bog'lashlarining sababi, masalan, deylik, siz agarda rus oilasida, masalan, voyaga yetsangiz, o'zingiz o'zbek farzandini bolasi bo'lsangiz, asrab olishdi deylikda. Siz o'zbek bo'lib yetishmaysiz, siz rus bo'lib yetishasiz deydi. Chunki o'sha oila o'zini madaniyatini, o'zini an'analari, urf-odatlari, fikrlari, ya'ni hamma narsa o'sha rus madaniyati kirib keladi. Shunaqa ekan u qanaqa qilib o'zbek bo'lsin? Hattoki yuzi o'zbekcha bo'lgan taqdirda ham antropologiyasi, masalan, deylik, bu o'zbek deb turgan holatda ham u o'zini o'zbek deb anglamaydi. Endi mentalitetda shakllanishga kesak. Mana millatga ozgina bo'lsa ham tushuntirish berdim. Endi shu millatda u yoki bu fikrlash tarzi qanday paydo bo'ladi? Mentalitet qanday paydo bo'ladi insonlarda? Men buni nima uchun tushuntiraman? Chunki mana o'zbekchilik deymiz-ku, oxirgi paytlarda o'zbekchilik ko'proq salbiy terminga aylanib qolyapti-da. Ya'ni internet tarmog'ida ayniqsa odamlar o'zbekchilikni qo'shtirnoq ichida yozib, bir sarkazm, bir kulimsiragandek, bir salbiy illatlarni gapirganda, bu o'zbekchilikka tegishli deb pessimistik ruhda yoziladi, ya'ni bizani borimiz shu degandek. Shunga endi aynan ilmiy javob bermoqchiman va ilmiy javobni mana bunaqa javoblardan farqi nima, ozgina metodologiyaga tushuntirish berib ham keyinchalik ta'kidlab o'taman, ya'ni nima uchun bu gaplar shunchaki havoiy gaplar emas. Davlatda mana millat shakllandi, mana millat davlat turibdi. Shunda
siyasi, ijtimoiy, iqtisodiy jarayonlar har doim o'zini davrida bo'lib kelgan, to'g'rimi? Hamma davrda shu jarayonlar bo'ladi. Ana shu jarayonlar bevosita insonlar psixologiyasiga ta'sir qiladi. Bevosita. Uchta eng asosiy yirik omil bor mentalitetni shakllanishiga ta'sir qiladigan. Ya'ni aynan shular sabab bo'ladi mentalitetni shakllanishiga, ya'ni mentalitetni o'zgarishiga, u yoki bu etapga o'tishiga ham, de. Birinchisi muhimligi ketma-ketlikda aytganimga ko'ra siyosiy, ijtimoiy jarayonlar, iqtisodiy jarayonlar, siyosiy, ijtimoiy, iqtisodiy. Demak, yashash sharoitimizda ko'p holatlarda mentalitetimizdagi ayrim narsalarni baho berganda, xulosa chiqarganda yashash sharoitini pastligiga bog'lab olaydi ko'pchilik. Aslida yashash sharoiti 3-chi o'rinda. Birinchi o'rinda siyosat. Birinchi o'rinda siyosat, chunki yashash sharoiti siyosatni qanday olib borishiga bog'liq ko'p, to'g'rimi? Mafkuraga bog'liq. Iqtisodiyotdan masalan, qanday davlatda masalan olib borilganligiga qarab yo rivojlanadi, yo yomonlashadi, to'g'rimi? O'zidan o'zi masalan yaxshi bo'lib qolmaydi, ya'ni birinchi navbatda siyosatdan boshlanadi hamma narsa. Siyosat tagi, ya'ni qanday olib borilishi, davlatni hukmronligi qanday bo'lsa, iqtisodiyot bilan ijtimoiy jarayonlar ham shundan kelib chiqadimi? To'g'ri, masalan biz hali ham eslab yurganlar bor-ku, SSRda unday edi. Masalan deylik, 20 yil oldin bunday edi. Nimaga shuni eslashadi? Ular bevosita siyosat bilan, o'sha o'zligi anglamagan holatda o'zi siyosat bilan bog'lavatdi vaziyatda ham, de. Har bitta agar kimdir tarix kimdir sekindir qarab chiqsa, har bitta davrda u yoki bu hukmdorni farqi yo'q, rahbar o'sha bevosita o'zini qaramog'idagi rahbarlarning faoliyatini ko'rsa, har bitta rahbar faoliyatida har doim har xil vaziyat bo'lgan. Bir xilda ketgani ham masalan o'sha alohida etiladi-da. Nimaga masalan aytiladi Amir Temur kelganda, masalan misol uchun Temuriylar davrida u gullandi, bu yashnadi, u rivojlandi deyiladi masalan-da. Nimaga o'zi shu davrda rivojlandi deyilmaydi-ku? To'g'ri, shu davrga kelib yaxshi bo'lib qoldi davlat deyildi-ku. U kimdirta bilan yoki qanaqadir vaziyat bilan, kimdirtaning hokimiyati bilan yoki deylik o'sha sulola bo'ladimi, inson bo'ladimi, ishqib nimadir obyektga bog'lanadi-da. Tarixiy taraqqiyotda qanday bo'lgan, ya'ni tarixiy xotirani bevosita shakllanishi bilan bog'liq bu. Tarixiy xotirani shakllanishi, ya'ni tarixga ta'sir qilishi, tarixiy taraqqiyot. Va uchinchisi tabiiy geografik sharoitli. Bu uchinchi o'rinda turibdi, lekin uni ham o'rni bor. Tabiiy geografik sharoit. Chunki tabiiy geografik sharoitsiz ham iloj yo'q. Hozir hammasiga misollar bilan endi keltiramiz. Mana hozir 3-ta omilni aytdim. Birinchisi mana siyosatdan dedik-ki, mana hozir hukmron kuchlarni farqi, iqtisod nimasi bog'liqligi. Masalan, keling olaylik mana shu o'zbeklardagi hokimiyatdan qo'rqish. Ko'rmagan, hech qachon hokimiyatga ishi tushmagan oilada ham qo'y, shu aralashma, shu o'ralashma, shu hattoki maqollarda aks etib ketgan, o'ynashmagan arbob bilan, arbob ular har bir, bu kecha paydo bo'lgan maqol emas masalan. Ochqo'rdan tinch quloqim. Bu necha yil, necha yillar, asrlar hattoki davomida o'sha buning uchun mana boshidan inson paydo bo'lgandan boshlab emas, o'sha ma'lum bir mana mashhur davrdan boshlasak, mana bundan u yoqqa ketgan davr hisoblanadi, ya'ni orqaga qarab ketgan. Mana mana shu davrdan hozirgi 2023 yildan bu yoqqa qarab ketiladi. Bu yoqdan qarab kelinmaydi, bu yoqqa qarab ketiladi. Hozirgi insonlarning psixologiyasini bilish uchun, tahlil qilish uchun. Ana shu davrda mana qanaqa davrlarni boshdan kechib o'tgan bu yoqagacha. Masalan, bitta mana shu yaqingina uzoqni gapirmaymiz anu. Temur davri yo Mo'g'ullar o'lmas. Boshqa bosqinlar emas, bunaqa bosqinlar tiqilib yotibdi tarixda. Bu yoqdan bu yog'iga. Yaqindaginasi. Masalan deylik, bitta asrni o'zida ikkita repressiya bu ko'p millat uchun yaxshigina o'ziga saboq chiqarish uchun yetarli
omil hisoblanadi. 38-yillar. Ha, 30-yillar, u 30-yil salkanmi? Uni sekin gap, sekin gapiradigan narsa emas. Odamni gapirishga, uydan nimadir harakat bu narsa ortiqcha gapirishga qo'rqqan. Shunaqa darajaga borganki, hech kim ko'rmasa ham, ertalab masalan, Stalin haqida gapirganda, masalan, radioda Stalin haqida gapirganda yoki qanaqadir gimn etilganda, mamlakat SSR gimni qo'lgan, odamni hech kim ko'rmayapti bo'lmasa, turib nima qilib shunchalik darajada qo'rquv shakllanib qo'ygan. Buni hammasini patriotlik bilan, vatanparvarlik bilan ham bog'lab bo'lmaydi. Chaquvchilik qanchalik ko'p kuchayib ketgan edi shu paytlarda. 80-yildagi paxta ishi bilan bog'liq vaziyatlar, undan yaqindaginasi. Men hozir juda primitiv nimalarni keltirdim, lekin agarda ilmiy ilmga asosan masalan buni kiritsa juda ham ko'p topsa bo'ladi-da. Karimov davri repressiyalarini aytishimiz mumkin. 90-yildan keyin kuchaygan. Ha, masalan din bilan bog'liq ayniqsa mana din odamlarda oshkoralik yo'qolib qolib, dinda odamlar bir nima deydi, qo'rqib qolgan edi masalan, hijobga o'rana olmagan, qo'rqqandan, soqol qo'ya olmagan, qo'rqqandan masalan. Bu kechagina bo'lgan. Narsa tarix uchun bu hech narsa emas. Bor 6 yil. Hech narsa emas. Shunaqa sharoitda qanaqadir bir millatni mentalitetiga bu narsa ta'sir qilmaydi deb qanaqasi ta'sir qiladi albatta. Demak, qo'rquv genetik ravishda emas, balki o'sha xotira sifatida avloddan avlodga o'tib kelyapti. Biz millat haqida gapiramiz, inson haqida gapirmaymiz. Hozir mana millat, milliy psixologiya bilan inson psixologiyasi bu farq qiladi. Farq qiladiki, butkul farq, 180 gradus farq emas. Millatda o'zining alohida xususiyati bor-da. Masalan, insonda oiladan boshlanadi hamma narsa. Psixanaliz maktabida homiladorlik davrida boshlanadi dedi. Homiladorlik davrida onada o'sha ruhiy holatidagi o'zgarishlar bevosita bolani ruhiy holatiga ta'sir ko'rsatadi deb qancha kitoblar yozilgan, isbotlangan, shuni asosida hattoki diagnostikalar qo'yilgan. Masalan, shizoid shaxsi, shizoid nevrozi bevosita o'sha homiladorlik davrida chaqaloqni endi tug'ilgan paytlardagi o'sha buzilishlardan kelib chiqadi deb masalan ilmiy isbotlangan dalil hisoblanadi. Bu mana boshqa narsa-da bu insonni psixolog. Millatki unaqa emas. Millatki bevosita siyosiy ijtimoiy, ya'ni kattaroq olasiz nimani? Doirani kattaroq olasiz. Insonga. Bu tarixiy xotira uzilishi uchun nima qilish kerak bo'ladi? Ko'chib ketish kerakmi yoki surish kerakmi? Surish kerakmi yoki farzandlarni chetga jo'natib yuborib, o'z qarligimda o'tirish kerakmi? Ha, yaxshi savol. Ko'pchilikni qiynayotgan va aynan ko'pchilik shu tufayli tushkunlikka tushib qolgan narsa. Umidsizlik, ishonchsizlik, borimiz shu ekan deyish. Lekin fan mutaxassisi sifatida aytib o'tamanki, etnopsixologik xususiyatlar, xususan mentalitet bu o'zgaruvchan narsa. Milliy xarakter chunki o'zgaruvchan. Ular abadul abad qolib ketadigan va bo'ldi o'zbeklarni bori shu ekan, o'zbekchilik shu faqat illatlardan iborat xususiyat ekan deyish noto'g'ri. Umuman o'zi noto'g'ri. Xo'p, savolingizdan kelib chiqib javob shunday bo'ladi. Qayerdan paydo bo'lsa mentalitet, o'zgarish ham xuddi shu yerdan boshlanadi. Mentalitetga qaytadigan bo'lsak, ma'lum bir mentalitet shakllangan millat orasida, ziyolilar orasida, faollar orasida o'sha mentalitetni ko'p tanqid qilish holati uchrasa, o'sha mentalitetni nimadirlari qoniqtirmaslikni haqida belgilar paydo bo'la boshlasa, mana siz aytgan narsa, o'zbekchilik deganda hamma salbiy kontekstda ishlatadi. Yoki o'zbek bo'lma deydi. Shunaqa narsa bo'ldi-da, misolchi o'zbeklar o'zini o'zi shunaqa deb aytadi. Bo'lsa ikkita odam ham o'zbek. Shunaqa vaziyatda bu nimani anglatadi? Bu mentalitetni o'zgarishga ehtiyoji boru, lekin ichkaridan millat o'zi o'zgartirolmayapti va siyosat yordami kerak deganimi? O'tish davrlarda shunaqa, ayniqsa mana bu siyosiy, ijtimoiy, iqtisodiy og'ir paytlarda shunaqa bo'ladi. Bu ko'p millat, deyarli barcha millat shu narsani boshidan o'tkazadi, aynan shunaqa rejim paytda. O'z-o'zidan uyalish. Bu bitta o'zbeklarga xos emas. Har bitta xalqni agar tariximda ochib ko'tarsa, o'z-o'zidan uyaladigan paytlar, bu hattoki Yevropa xalqlarida ham bo'lgan, o'zidan uyaladi. O'zini shu millatga mansubligidan, shu qochqisi keladi, ko'pchilik hozircha trendda bo'lgan atama surgisi keladi. Bu bevosita o'sha mamlakatni
tanazulini, yoki ijtimoiy jarayonlarni, iqtisodiy ahvolini og'irliginidan kelib chiqadi-da. Yaxshi rivojlangan, hammasi zo'r bo'lgan davlatda hech qaysi millat o'zini o'zi hariga uyalmaydi. Qanaqa illati bo'lishidan qat'i nazar. Ko'p narsa nima bilan davlat bilan assotsiatsiya bo'ladi-da. Chunki bo'layotgan bevosita jarayonlar insonlarning ruhiyatiga umumiy ta'sir qilgandan keyin mana omma psixologiyasi ham bor-da. Milliy psixologiya bilan omma psixologiyasi ham baravarga, ya'ni hamma bir xilda javob berishi boshlaydi. Chunki bunaqa davrda kam sonli aholi yaxshi yashab, yaxshi sharoitda bo'ladi, aksariyat og'ir ahvolda bo'ladi. Shuning uchun ham aksariyatdan kelib chiqib, hattoki o'sha yaxshi yashayotganlar ham yomon salbiy tushunchani ichiga kirib qoladi. Chunki bu omma psixologiyasi, ya'ni milliy psixologiyada o'sha omma psixologiyasi ustunlik qiladi. Ya'ni ko'pchilik qatori o'ylashni boshlaydi. Ko'pchilik qatori, masalan, mana deylik, qo'zg'olon boshlansa, misol uchun deylik, yoki kimdirdan nima lozunglar bilan chiqsa, hayotda shu lozungga olib qo'zg'olon qilmaydigan odamlar ham qanaqa qo'shilib qolganini bilmaydi-da. O'sha paytda u omma bitta organizm sifatida ishlaydi. O'sha ularning ichida ziyolilar ham bo'lishi mumkin, professor, akademik ham bo'lishi mumkin. Bu yerda alohida juda yuvosh odam bo'lishi mumkin. Hayotda qo'liga tosh olmaydigan, lekin o'sha ommaning ichiga kirib qolsa, shu tosh olib kimdirning boshini yorib qo'yib, affekt holatida bo'ladi-da. Shuning uchun ham xalqda ommani shunisi nimaki, bitta narsani masalan singib tarqalib ketsa, uni to'xtatish qiyin. To'xtatish qiyin. To'xtatish bevosita qat'iy chora tadbirlarini ko'rsatadi. Mana shu boyagi hali sinf psixologiyani tugatmadim, men yechim haqida gapirdim, men yechimini aytmoqchiman deb. Sinfiy psixologiyada ikkalasini bir-biriga ta'siri bor. Milliy psixologiya bilan, ya'ni sinflar bevosita millatni milliy psixologiyaning shakllanishiga ta'sir ko'rsatadi. Milliy psixologiyadan kelib chiqib, sinflar psixologiyasi shakllanadi. Bu yopiq xalqqa, ya'ni bitta narsa aylanib bir-biriga ta'sir, o'zaro ta'sir doimiy bo'ladi. Uni yo'qotib uzib ham bo'lmaydi. Va shu sinfiy psixologiyada milliy psixologiyaga ta'sir etuvchi eng katta sinf, ya'ni kuchli sinf, bu hukmron sinf, ya'ni hokim sinf. Tepadan boshlanadi degani bu hamma narsa. Elitadan. Elitadan boshlanadi albatta. Ya'ni elitadan ham ko'ra hukmron kuchdan boshlanadi. Hokimiyatga ega kuchdan boshlanadi. Ya'ni shunchaki tadbirkor, boy va davlat bo'lib o'zingizga bilan o'zingiz ovora bo'lsangiz, sizdan kamroq ta'sir bo'lishi mumkin. Lekin siz uncha boy ham bo'lmasligingiz mumkin. Oddiy o'rta hol bo'lishingiz mumkin, lekin sizni masalan deylik, qo'lingizda bir necha ming odam yoki aksincha sizni qarorlaringiz, sizni masalan deylik, qilayotgan ishlaringiz juda ham ko'p sonli odamlarga ta'sir qilishi mumkin. Sizning ta'siringiz kuchliroq bo'ladi boydan ko'ra. Shuning uchun ham bu yerda boy kambag'al emas, hukmron kuch inobatga olinadi. Ya'ni bevosita agar mentalitetni o'zgartirish haqida gap ketadigan bo'lsa, ana shu tepadan boshlash kerak bo'ladi, pastdan emas. Tushunarli. Demak, qasdir ma'noda siz gaplaringizni mana shu qismini xulosa qiladigan bo'lsak, balki xato gapirayotgan gapirishim mumkin. Bizni hozirgi ahvolimizni, hozirgi to'g'ri axloqimiz, hozirgi o'zimizga yuqmayotgan mentalitetimizni shunday bo'lishiga sabab, balki shunday bo'lishi tepadagilarni qoniqtirayotgani uchundir deb aytsak bo'ladimi? Bu tepa qo'rqoq, yuvosh, o'zi bilan o'zi ovora, savodi haminqadar, surishni istayotgan, siyosatga qiziqmaydigan apolitichni xalqni men ham boshqarib bergan bo'lardim bemalol 20-30 yillab. Oson. Sizga shunaqa tuyulmayaptimi? Yo'q, aslida shunaqa, bu va bu ancha oldin boshlangan. Ya'ni bugun, kecha emas. 30 yil oldin ham emas. Bu 100 yil oldin boshlangan. Repressiya bekorga o'tkazilmagan. O'sha siyosat ancha yil davom etgan. Ya'ni bu Stalindan ham oldin o'zi boshlangan. Ya'ni bosqinchilik boshlanganda hattoki mamnaqa narsa deylik. Buni tegini tarixdan qidiramiz. Shuncha mani ikkinchi omil aytdim-ku, tarixiy taraqqiyot, tarixiy tarixni ta'sir qilishi, tarixiy voqealar, tarixiy voqealar. Uning uchun tarixni mundoq ko'tarsangiz, o'zi ko'rinib turadi. Ha, o'zi bu o'zbeklar o'zi az shunaqa sabab bo'lganiga hukmron kuchlar, hokimiyat sababchi bo'lgan ekan deysiz. Xo'p, xonliklar davrida qanaqa boshqarilgan degan savolga javob bo'ladi. Rossiya imperiyasi bosib oldi.
bizani rivojlantirish, madaniyatli qilish, sivilizatsiya olib kirish uchun qilmagandir, to'g'rimi? Iqtisodiy bo'lgandan keyin ularga bizani ta'limimiz ham, boshqa narsa, men ha, poyiz olib keldi, bank olib keldi, kapitalizm uni o'zini maqsadida olib kelgan. Biz uni yer edik. Nima qilish kerak edi? Masalan, siz o'zingizni qo'shningizni remontsiz uyini deylik bosib olsangiz, remont qilsangiz, u siz uyingizga aylanadi, to'g'rimi? U mani uyim, siz uyingiz bo'lgandan keyin remontsiz uyda turmaysiz-ku, siz nima qilasiz? Uni xohlaysizmi, xohlamaysizmi remont qilasiz. Lekin uni uy egalari, ya'ni shu bosib olgan hududingiz uy egalari chiroyli, remontli uyda turgani bilan endi ular erkinligini yo'qotganligini yoki deylik boshqa endi ularda tanlov huquqi bo'lmasligini yo anglaydi, yo anglamaydi. Farq shunda. Mulki bo'lganmiz-ku biz. Xohlaymizmi, xohlamaymizmi Rossiya imperiyasi SSRdagi islohotlar uni o'zini o'sha hamma hududlariga yaxshimi, yomonmi ta'sir qilishi aniq edi. U bo'lmasdi u. Faqat ularda maktab bo'lsa-da, bu yerda maktab bo'lmasa, hamma joyda poyiz bo'lsa, bu yerda bu yerda narsani olib ketish uchun ham poyiz kerak edi, masalan. Masalan, men aytmoqchimanki, bitta men Rossiya misolida emas, har qanaqa bosqinchilikni oling, masalan, Hindiston bilan Buyuk Britaniya misolida ham. To'g'rimi? Hindistonni rivojlantiraman deb bosolmagandir. Har doim iqtisodiy omil bo'ladi. U xohlaymizmi, xohlamaymiz. Foydasi bo'lmasa, faqatgina quruq g'oyani o'zi bilan shuncha xarajat, chunki katta xarajat talab qiladi bosqinchilik. Urush, bu harbiylarni boqish, bu juda katta xarajat. Uni qaysi har mayoni faqat ezgu niyat bilan bosaversin. Nima qoladi davlat xazinasida. Shuning uchun ham hamma gap shundaki, ana shu bosqinchilikda qilingan o'sha qo'shtirnoq ichidagi yaxshiliklar to'g'ri bu rivojlanishga olib keladi. Masalan, o'shalarni sanab o'tirish mumkin, juda ham ko'p. Ruslar bilan shu narsa kirib keldi, sovetlar bilan shu narsa kirib keldi. Hamma narsani gap sanab o'tish mumkin. Lekin hamma gap shundaki, nimani evaziga? Nimani evaziga va bular aslida kirib kelardi ham. To'g'ri, kechroq kirib kelishi mumkin edi. Baribir qachondir kirib kelardi. Mana hozir biz mustaqilmiz. To'g'ri, Dubay darajasida rivojlanib ketmayotgan bo'lsak ham, tempimiz, lekin baribir sekin rastalik bilan bo'lsak, ish qilib nimadir kirib kelyapti, nimadir rivojlanyapti. To'xtab o'tirganimiz yo'q. Masalan-da, qachondir kirib keladi. Agarda bunaqa qaraydigan bo'lsak, undan bizani Amerika bosib olsin, bir rivojlangan mamlakat tezroq olib kirsin bizga narsalarni. Bunaqa qaraysiz, shunaqa o'ylab o'tiraverish mumkin-da. Endi men hozir surish purish degan masala, men hozir uzoqdan kelyapman, lekin sal tushunarliroq bo'lish uchun. Men endi ilmiy tushuntirsam juda odamlarni miyasini achitib yormaydi va men harakat qilyapman juda sodda qilib tushuntirishga. Lekin hamma gap shundaki, etnopsixologiyada, sotsial psixologiyani, psixologik antropologiyani, madaniy antropologiyani qonuniyatlari bor. Bu qonuniyatli kitobdan, osmondan tushmagan. Qancha xalqlarda yurib, o'rganib, eksperimentli qilib, tadqiqotli o'tkazib, yashab, shularning ichida shu qonuniyatlarni teshirib, chiqdi, chiqmadi, o'shandan kelib chiqib yaratildi. Bu xuddi 2 qo'shuv 2 to'r degani. Masalan, bu o'zidan o'zi kimdirda o'tirib olib fikrlash emas, buni fikri shaxsiy fikr emas bu. Bu degani shu narsa bo'ladi degani. Isbot inkor qilingan. Ha, yo'q, albatta bu bo'ladi. Masalan, men hozir sizga aksiomalarni aytibman. Bu masalan, qaysidir bir odamning fikri yo mana shu narsa bo'lishi mumkin emas, bu qonuniyat. Men sizga bevosita qonuniyatlarni gapiryapman. Qonuniyat, siyosat o'zgardimi? Ijtimoiy iqtisodiy uqlat ham o'zgaradi. Bu qonuniyat. Bu o'zgardimi? Xohlaysizmi, xohlamaysizmi, qarshilik qiladimi, qilmaydimi millatni milliy psixologiyasi, etnopsixologik xususiyati, mentalitet o'zgaradi 100%. Bu qonuniyat o'zgaradi. Ya'ni ertaga o'zgarmaydi, albatta. Bu mana bugun bo'ldi, ertaga xalqda qanaqadir o'zgarishi kutish kerak emas. Bu tomchiga o'xshab, bunaqa tomib turib, keyin o'zgarishlar sezila boshlaydi. Yo'q, bu yaxshi natija beradi, yo'q, bu yomon salbiy, lekin aniq natija beradi. Mana qarang. Siyosatda qo'lida ta'lim, siyosatda qo'lidan nimani qo'lida ta'lim? Ta'lim siyosat qo'lida. Ha, baraka toping. Ana shu domino prinsipi degan narsa bor. Effekt domino. Dominolarni terib qo'ysa, bitta domino masalan qulatib yuborsa,
ket hamas. Ket shu bilan hamas qulaydi. Ana shuni boshida ta'lim turadi. Oho. Ta'lim turadi. Mana bu ta'limni bevosita men 3ta omildan keyingi qo'yibman. Ya'ni bu ta'lim ana 3tasidan yuqorida degani emas, mana siyosatda qanaqa munosabatdan kelib chiqqan. Ta'limni o'zi chunki mana repressiyada ta'limga ta'sir qilgan-ku, ziyoli qatlam ketgan. Nima degani, oddiy dehqonlar ketmagan, repressiya bo'lmagan. Aksariyat to'g'ri ketgan bo'lishi mumkin, lekin aksariyati asosiy qismi bu chet elga borib o'qib kelgan, millati guli edi, millati tojlari edi. Da. Aqli edi. Aqli ketdi-da, mundoq qaraganda, sotqinlar qolib. Endi men umumlashtirib gapiryapman, hamma aql ketib qoldi demoqchi emas, lekin aso aksariyatini olib ketdi. Va ayrim sotqinlar qolib deylik. Ayrim sotqinlar qolib. Men aytmoqchimanki, ta'limni o'ldirish, butun tizimni o'ldirish degani. Butun hammasini degani. Chunki ta'lim deganda mana hozirgi kunga bilasizmi fojiyasi nima? O'zbek ta'limini o'lganini fojiyasi nima? Bugungi kunda ta'lim o'lgan. Biz hozir oqibatini ko'ryapmiz. Va ta'lim kecha bo'lgan ta'limni aytmayapman. Bu ancha oldin boshlangan. Chunki oqibat etnopsixologik xususiyatlar, mentalitet 10 yildan keyin paydo bo'lmaydi. Mana stixiyali ketadi bu narsani. Xuddi poyezga o'xshamda to'xtagandan keyin sekin surilib keyin to'xtaydi-ku. Xuddi shunga o'xshab buzilish qattadir bo'lganda keyin surilib mana bizani bugungi kunga yetib keldi. Ta'lim o'lgandan keyin u bo'yicha bevosita mutaxassislarni yetishmasligi o'z yo'liga, lekin insonlarni dunyo qarashi torayib boradi. Chunki hamma ham institutga kirmaydi, institutga kirmagan, maktabni bitirgan odamlarning ham dunyo qarashi torayib boradi. Ya'ni ta'limni o'lishi stereotiplarni gullab yashashiga olib keladi. Stereotiplar nima bu? Stereotiplar bu shakllangan qoliplar. To'g'ri, stereotiplar ham faqat salbiy illat, salbiy holat emas, uni ijobiy taraflari ham bor. U yoki bu bilimlarni tez va oson insonlarga yetkazib beradi. No, hamma gap shundaki, stereotiplar hech qachon rivojlanmaydi-da. Ular masalan bir paytlar shakllangan bilimga asoslanib, u narsa o'zgarib ketgan bo'lsa, stereotiplar o'zgarmasdan qolaveradi. Shu tushunchalar asosida insonlar yuraveradi, fikrli yuraveradi. Eng yomon tarafi o'sha tushunchasiga ishonish, shunaqa darajada ishonadiki, hech qanaqa fan bilan, hech qanaqa ko'rsatib asoslab uni fikrini o'zgartirish juda qiyin bo'ladi. Bizaga shuncha yillardan beri o'qitirib kelishdi. O'zbeklar demokratiyaga tayyor emas. Nimaga biz demokratik emasmiz? Chunki xalqimiz tayyor emas. Nimaga biz rivojlanmaymiz? Chunki demokratiya yo'q. Demokratiya nimaga yo'q? Chunki xalqimiz tayyor emas. Nima qilib bo'lsa ham xalqni abdor qilishga harakat qilib kelishdi. Shunaqa bo'lishi mumkinmi? Menimcha bo'lishi mumkin emas. Qaysidir xalq demokratiyaga tayyoru, qaysidir xalq tayyor emas. Siz aytadigan narsa ilmiy tarafligini inobatga olgan holda aytadigan bo'lsak, shuni mentalitetni asosiy o'zgartiradigan katalizatori siyosat. Demak, o'zbek xalqi ham demokratiyaga ertaga yo'q tayyor bo'lishi mumkin. Agar siyosat bu narsaga yo'l qo'yib bersa, shu fikrlarim qanchalik o'rinli? Siz meni to'g'ri tushunibsiz. Ya'ni demokratiyaga tayyorlab borish kerak. To'g'ri, hozir tayyor bo'lmaydi, tayyor bo'lmaydi. Tayyor emas degani, balki to'g'ri tushuntirish ham yo'q-da bu yerda. 30 yildan buyon tayyor emas deyishadi. Yana qancha kutish kerak? Endi tayyorlamasa umrbod kutib yuraverasiz. Hech kim tayyorlamagan ekan, bunda. Hamma gap shundaki, demokratiyaning o'zi bu illyuziya. Nimaga? Demokratiya bu demokratiya o'zi nima? Mana siz nima tushunasiz demokratiya deganda? Hokimiyatning kuch va resurslarining bir shaxs yoki bir guruh shaxslar qo'lida yig'ilib qolmasligi. Ya'ni xalq nazarda tutmasizmi? Xalq boshqaruvi nima bo'lsa? Xalq boshqaruvi bu klassik konservativ qarash. Muddatlar qisqa bo'lishi, prezidentlar almashib turishi, bir-birini hokimiyatlar bir-birini tiyib turishi. Nota demokratiya shtobi kuch va resurs bitta guruhni yoki bitta odamni qo'liga yig'ilib qolmasligi uchun. Shunaqa hokimiyatni qo'llab-quvvatlovchi siyosiy hukmron kuch agar shuni qo'llab-quvvatlaydigan bo'lsa, buni yo katta kuch bilan pastdan o'zgartirish kerak bo'ladi. Yoki bo'lmasa, o'sha siyosiy kuchlarni o'zidan kimdirdir chiqib, shu narsani o'zgartirish kerak bo'ladi. Ichidan lekin nima bo'lgan taqdirda ham agar bu narsa masalan o'zgarmasa hech qachon
nima bo'lmaydi? Mentalitetda ham o'zgarish bo'lmaydi. Tushunchalarda ham o'zgarish bo'lmaydi, davlatda ham o'zgarish bo'lmaydi. Mana misol uchun OP hujjatdan xabaringiz bor. O'zbek xalqi nafaqat demokratiyaga tayyor, pishib o'tib ketib ham bo'lgan bo'lishi mumkin-da. Chunki OP hujjatimiz masalasini ko'rsangiz agar ozgina tirqish ochildi-da xalqqa. Nimadir o'zi hal qilishi, ozgina tirqish ertan havo zo'r o'tadi. Lekin qarang, odamlar OP hujjatda qanchalik faol qatnashyapti, o'zini mahallasini asfalt qilyapti, ovoz beryapti. Da, ba'zi o'rlarda chiqib ketishyapti chegaradan, tam kollaga ovoz sotish, boshqa-boshqa. Nu, nima qilish kerak? Nimadir qilish kerak-ku, to'g'rimi? Shu tirqishdan shunchalik foydalanayotgan xalq, bunga ozgina eshikni ochib qo'ysangiz, prekrasni demokratik xalqqa aylana oladi demoqchiman. I, mentaliteti ham shunga qarab o'zgarib boradi, demokratik nafas keladi, demokratik qadriyatlar kirib kelishi boshlaydi. Va mana tushunishimcha hozirgi konservativ holatimizdan hozirgi elita manfaatdor. Prinsipi bu retorik savol beryapsiz-da menga, to'g'rimi? Shu fikrlarim to'g'rimi deb aytmoqchiman, shu siz aytgan gaplaringizdan xulosa sifatida aytganim, shu любой xalq demokratiyaga tayyor aslida. Yo, tayyor qanaqa, bunaqa narsa bor-da, demokratiya hammada qanaqa namoyon bo'ladi, xuddi mana nimaga o'xshab. Keling, mana o'zbek xalqi hokimlarni saylay oladimi yo'qmi? Hokimlarni hamma saylay oladi, lekin hamma gap shuki, qanaqa hokimlarni saylaydi, saylash, masalan, hokimlarni saylayotganda ularni tushunchalari, qadriyatlari nimadan kelib chiqadi, shundan hamma narsa shunga bog'liq-da. Hamma saylay oladi. Siz xohlagan odam uvantigi, bushmenlarga, uvantigi ibtidoiy qabilalarga ham tanlov huquqini bering, tanlaydi. Tanlashga tanlaydi. Hamma gap shundaki, o'g'ri qanchalik darajada tanlovi to'g'ri bo'ladi. Hamma gap shunga bog'liq-da. Agar siyosiy erkinlik bo'lsa, partiyalar o'rtasida haqiqiy raqobat bo'lsa, hamma kandidat o'zini piar qiladi. Hamma kandidat kampaniya qiladi. Beshtasidan bittasini tanlaydi. Endi kim qaysini tanlasa? Undan tashqari, yomon odam kelishi mumkin degan qo'rquv bilan qo'rquv bor. Bu noto'g'ri qo'rquv. Qaysi ma'noda ki? Yo, unaqa qo'rquv emas. Yo, endi ko'pchilikda bor. Bu noto'g'ri, chunki tak-tak o'zi hokimlik kandidatiga erishguncha ham qancha chig'irlar bor. Значит, u yoqqa chiqqan odamlar o'zi normal odamlar-da. Siz aytishingiz mumkin, kimdir ovozlarni sotib olishi mumkin, o'sha qilish mumkin. Yo'q. Bu ham qonunchilik bo'yicha cheklangan-ku, mumkin emas. Siz o'qib, dunyo qarashingizni kengaytirib, dunyoni ko'rib, anglab, masalan, maktabda ta'lim rivojlanishi, lekin mayli oilada berilmadi shu narsa. Oilada paxta terib o'sdi bola. Lekin hech bo'lmasa maktabda ta'limni zo'r qilsa, bola hech bo'lmasa badiiy adabiyotlarni o'qib, yaxshi adabiyotlarni o'qib, fikrlarini kengaytiradi, dunyo qarashini kengaytiradi. Bunaqa muammoviy vaziyatlardan chiqishni o'rganadi. Ya'ni aynan institutga kirib diplom bilan o'lchanmaydi, diplomga olish ham mumkin. Yo, professor akademik ham bo'lish mumkin, lekin dunyo qarashi hali ham o'sha torligicha qolgan bo'lishi mumkin. Chunki ilmda ham hozir hammasi nomaga bo'lib ketdi-da. Odamlar ilm qilaman, fanga o'zimni hissamni qo'shaman deb emas, daraja olaman, kandidat yoki PhD bo'laman, doktor, fan doktori bo'laman, professor bo'laman, daraja uchun. Daraja bo'lsa, oyliklarda farq ham bor-da. Institutda oladi, ana shu manfaatni qilaman deb nomiga palaparchish bir balo ish bilan chiqib ketish, hattoki referativ ishlar ham o'tib ketayotgan holatlarni bilaman-da. Shu bo'ldi, keyin ilm to'xtaydi shu. Oldimi? Darajasini, unvonini oldim, bo'l, ilm to'xtadi shu bilan. U yog'iga faqat hisobot uchun ishlanadi. Nomiga pulli jurnallarda maqola yozib, shu umri o'tsa bo'ldi shu bilan. A shu ilmda shunaqa ko'payib ketdi. Ya'ni hamma yoqda mana bitta hamma yoqimliqa massiv ta'sir qiladi-da. Shu xususan oila institutiga ham. Oila institutiga buzilish yana ketdi. Yopiq xalqqa ketdi masalan. Oilada bo'ldi, yana shunaqa bola tarbiya uni uzish mumkin. Uzish yo'li mana mana shu pastdan qiyin-da bu juda ham. Ommaviy axborot vositalari faqat hozir yordam beradi. Ommaviy axborot vositalari va tepadan hukmron, ya'ni hukmron kuch. Ommaviy axborot vositasi ham hukmron kuchga kiradi. Hokimiyatga, 4-chi hokimiyatga kiradi, to'g'rimi? Majoziy ma'noda kiradi. To'g'ri-da, kiradi-ku, to'g'rimi? Ya'ni insonlarni ongiga ommaviy ta'sir qilish yo'li bilan o'zgartirish mumkin-da. Hozir masalan, mana bu yerda shuncha kitob yozganim, yoki deylik shuncha gapirib, 4-5 ta odam gapirganim bir tinda, ya'ni tomchi. Faqatgina o'sha odamlarni o'zgartiraman xolos. Lekin
ommaviy axborot vositasida qancha odam eshitdi, bitta yetarli emas, ko'p marta bo'lgan, bir marta chiqishi bo'ldi, shu eshitdi bo'ldi emas, ko'p marta har tomonlama, bitta mana emas, shunaqa fikrli deganlar ko'p gapiraversa, televideniyada, kinolarda, ko'p xotinbozlik emas, oila qadriyatini, oila institutini mustahkamlovchi narsalarni ko'rsatsa, mayli hozirgi jamiyatimizga zidroq bo'lsa ham. Shunda bu narsa norma emas, mana bu norma ekan degan tasavvur shakllanadi-da. Masalan, yomonlikni targ'ib qo'yring, yomonlik o'zi norma ekan deb qolasiz. Insonda psixik himoya mexanizmlari bor va ulardan bittasi inkor etish degani bor. Inkor etish. Bu degani qancha ko'p gapirilsa, bu oddiy holga aylanadi, shunchaki inkor etasiz. Ki odam ishonishni xohlaganda sizga ishonadi, ishonishni xohlamaganda shunchaki o'tkazib yuboradi. Shuning uchun ham ommaga ta'sir qilish yo'li bu bitta narsani siqqasini chiqarib yorish emas. Sekin astalik bilan. Nimaga ma'naviyat haqqi so'zi hozirgi paytda odamlarda kulgi uyg'otadi? Obbo, yana boshlandi deb. Chunki ko'p ishlatilib yorildi. Bo'lsa bo'lmasa, kerak kerakmang joyda ishlatib yorildi. Ko'p xotinlik unaqa emas, u bilvosa ta'sir qilyapti. Targ'ib qilinmayapti, ya'ni ochiqchasiga targ'ib qilish kerak emasdi. Orasida bilvosita gapirib o'tish kerak. Nativna reklama degan. Ha. Demak, ko'p xotinlilik yoki radikallik, radikallik har qanaqa sohada keskinlik. Bu aslida o'sha xalqda depressiya alomatlari, ya'ni depressiya boshlanganini ko'rsatadi. Bu simptomatika. Aytmoqchisizki, o'zbek millati hozir depressiyani boshdan kechirmoqda. Nimada namoyon bo'lyapti bu narsa? Boy aytganimizdek, ommaviy nevroz, axloq qo'riqchiligi, tushunish bo'yicha depressiya alomatlari bo'lmaydimi? Yo'q, bunaqa deylik. Normani norma deb qabul qilmaslik. Aksincha, norma emasni norma deb qabul qilish. Norma odamlarni g'ashini keltirish, axloq borasida. Va eng asosiy simptomatikasi bu umidsizlik, ishonmaslik, ishonchsizlik. O'sha surish, doimgi trendda bo'lgan mavzulardan biri, qochish, bolalarni faqat chet elda o'qitaman yoki o'zim ham iloji bo'lsa surib qolay degan gaplar va hokazolar. Bu tipik o'sha depressiyani holatlari. Ya'ni bu degani inson ishonmaydi o'zini kelajagiga. Shu hududda yashab ketishiga, shu millatda kelajagiga ishonchsizlik, umidsizlik, umid yo'q. Bilasizmi, kambag'allik bilan o'lchanmaydi-da bu. Siz sizni davlatingiz kambag'al bo'lishi mumkin. Siz o'zingiz kambag'al bo'lishingiz mumkin, lekin bu degani siz hali depressiyada bo'lasiz degani emas. Siz umid bog'lab turishingiz mumkin. Bu vaqtincha, bu hozir shunaqa, keyin yaxshi bo'lib ketadi. Lekin necha yildan beri shu narsaga ishora bo'lib, endi bugunga kelib bu endi o'zining samarasini bermaydi. Odamlar charchadi ishonishdan. Agarda o'zgarish bo'lmasa, o'zgarish ijobiy, real o'zgarishlar gapda, televideniyada emas, real o'zgarishlar bo'lmasa, bu umidsizlik hali veri chiqib ketmaydi. Ya'ni bu holatdan o'zbek xalqi chiqib keta olmaydi. Battar bo'lsa bo'ladi, yaxshi bo'lmaydi. Men buni iqtisodiyot bilan bog'lamayotganim sababi iqtisodiyot bor narsa, lekin ijobiy o'zgarish faqat iqtisodiyotga bog'liq emas-da. Umid odamlarga faqat iqtisodiyot ko'p narsani hal qiladi. Ijtimoiy, iqtisodiy, siyosiy jarayonlar bitta darajada turadi. Muhimlikda, mentalitetni o'zgartirishda, uni yo yomon tomonga, yo ijobiy tomonga olib chiqib ketishda bir xil darajada turadi. Chunki o'zaro ma'noda bog'liqdi. Uchchalasi bir-biriga ta'sir, siyosat, iqtisodiyotga, iqtisodiyot ijtimoiyligi hammasi hamdaqa baravar. Bittasi izdan chiqsa, ikkitasi ham izdan chiqib ketadi. Bittasi o'nglansa, ikkitasi ham o'nglanadi-da. Lekin bu degani biz ertaga Dubay shahrida yoki Birlashgan Arab Amirliklarida boy bo'lib shart emas, boyib ketish. Odamlar qanaqadir bo'lsa ham ijobiy o'zgarishlarni ko'raydi-da, ko'rish xohlaydi-da. Ozgina bo'lsa ham odamlarni nimaga, masalan deylik adolat hech bo'lmasa bir nimada nimagadir ishonishni xohlaydi. Hech bo'lsa nimagadir. Masalan, boshiga bitta muammo tushsa qatga boradi. Qaysi organ uni himoya qiladi? Ishonadimi? Shu ichki ishlarlarga, sudga ishonadimi? Prokuraturaga ishonadimi? Bormi adolat? Ana shundan kelib chiqadi-da, faqat pulga borib taqalmaydi. Hech bo'lmasa bitta narsada ham nima o'rnatilish kerak-da. Mana o'zgarish konkret mana ma'lum bir odamlarga, ma'lum bir paytda, ma'lum bir vaziyatda emas. Odamlar ishonsa, yo'q, men bilaman, aniq sudga borsam
mani ishim hal bo'ladi. Sudya to'g'ri pulga, mansabga boshqa narsaga emas, adolatli qaror qildi. Nimagadir ishonch paydo bo'lyapti. Bitta yoki biladi. Ha, ichki ishlar ishlasa adolatli ishlaydi. Masalan, pul emas, bu kambag'al odamman, farqi yo'q. Bu menga har xil ayblovlarni qo'yib qo'ymaydi, bo'ynimga ilib qo'ymaydi, meni urmaydi, tepmaydi, antlaga olib borib nimadir qilmaydi deb ishonch hosil qilish kerakmi masalan? Yoki deylik har bitta sistemaga ishonsa shunda odamlarda umid paydo bo'ladi, ishonch paydo bo'ladi. Siz hech narsaga ishonmaysiz. Siz na ichki ishlarga ishlaysiz, na sudga ishonasiz, na boshqa hech narsa, ta'limga ham ishonmaysiz. Nima qolyapti sizda? Hayotingiz bir xil ketyapti. Bir xil, hech narsa o'zgarish yo'q. Kundan kunga, yildan yilga bir xilda narsa. Men sizning shaxsiy hayotingiz emas, umuman shu O'zbekistonning hayotini nazarda tutyapman. Bir xillik mana nimada insonni depressiyaga olib kelib chiqadi bir xillik bir xil narsa takrorlanaveradi shu bir xillikdan ham siz bezib ketasiz ya'ni bir xil va'dalar bir xil shiorlar har yilgi bir xil yuzlar bir har xillik yo'q shu narsa odamni asabini charchatadi Men millat haqida gapiraman, bitta inson haqida gapir, chunki bu meni faqat o'zimga ta'sir qilmaydi-ku. Shu mamlakatda siz yashaganingizdan keyin hammaga bir xilda ta'sir ko'rsatadi. Shuning uchun ham milliy xarakter, mentalitet uchun hammamiz har xil bo'lishimizga qaramasdan bir xilda ta'sir olganimizdan keyin bir xilda munosabat bildirishni boshlaymiz, bir xilda fikrlashni boshlaymiz. U yoki bu vaziyatda, ya'ni hammamiz bitta odam bo'lib qolmaymiz. Siz bilan men aloqadaligimizcha qolamiz. Lekin u yoki bu masalada bir xilda munosabat bildirishimiz mumkin milliy masalada. Chunki o'sha tushunchalarni bitta vaziyatda bir xilda olganmiz ikkalamiz ham va qolganlar ham. Sizga oxirgi savolim bordi. Bizdagi axloq haqida. Bir qarasangiz o'zbeklar o'zini shunaqa tutadiki, как будто axloqning eng so'nggi xaloskorlari deb tutishadi o'zlarini. Lekin qarasangiz axloq tushunchasi ham biznikilarda juda bir tor. Bu tashqi ko'rinish, kiyinish, tam kartyobka, mini yubka, и всё. Kattalarga salom berish, oilaviy munosabatlarda qanaqadir masala bo'ldi. Aslida esa axloq ancha keng tushuncha. Biz uchun biznikilarga tabiatni asrash umuman qizig'i yo'q. Hayvonlarga azor bermaslik umuman qizig'i yo'q. Yoki imkoniyati cheklanganlarga yordam vashi qizig'i yo'q. Ekologiya fu umuman qizig'i yo'q. Xuddiki biz qaydadir Islandiyada yashaymiz, ekologik muammolar bizga hech qachon yaqinlashib kelmaydiganda. Yoki je ayollarga to'g'ri munosabat qilish hech qabi mayli ularni teng deb bilmasa ham hech qabi ularga o'sha ojiz sifatida ham normal muomala qilish. Borontasi yo'q bu narsalarni. Bu tor axloqimizni ushlab olganimizda ustiga minib olganimizda i o'zimizcha axloqlida bizda. Bizda axloqlisi yo'q. Meni yubka katalarga salom ber, i всё, mana shunaqa narsalar tugaydi. Nimaga bunaqa bizda? Bu boya etib yotgan narsamizning bitta qismi-ku boya etdik-ku. Mana tepadan boshlanadi siyosiy, ijtimoiy, iqtisodiy o'zgarishlar, tarixiy insonlarni mentalitetiga ta'sir qildimi? Ta'lim o'ldimi? Ta'lim o'lgandan keyin ketdi mana. O'shaning ichida axloq ham yozib, tor tushuncha bo'lsa, hechisi fikrla olmasa, qanaqa qilib u axloq haqida qanaqa tasavvurga ega bo'lishi mumkin? Eng yomoni bunaqa jamiyatda ayniqsa iqtisodiy tanazzulga uchragan, umidsizlik, tushkunlik hukm surayotgan jamiyatda inson qadri juda ham past bo'ladi. Inson qadri bo'lmagan joyda hayvonning qadri bo'ladimi? Yoki daraxtning qadri bo'ladimi? Tasavvur qiling, inson qadri yo'q. O'sha mehnat kuchi past baholanadi. Undan narsa buyum qadrliroq. Moshi masalan elementar haligi o'zini asabini asrash o'rniga mashina unga qadrliroq. Masalan, turtib yorsa, urib yorsa, u buqsa o'ldirib qo'yishga ham tayyorsiz. Ikkita inson tirik qoldi, sog' bo'ldi, bu bitta matohku demaydi masalan. Men hamma emas, lekin aksariyat holatni misol tariqasida aytyapman. Qanday qilib masalan
odamlar o'lib ketyapti. Qaysi ma'noda men o'ldiryapti. Qasddan, bilmasdan emas, bilmay mashina bosib yuboribman. Qasddan, vahshiylarcha kallasini so'yganmi, pichoq olib tiqib tashaganmi, bir necha ma'no. 12 yil, 13 yil bu nima degani gap? Endi qarang, pul o'g'irlaganga necha pul beryapti. Uni topsa bo'ladi pulni. Qancha o'g'irlasa ham. Uni joyiga qo'ysa bo'ladi. To'g'ri bo'ladimi? Mayli, ja ertasi kuni qo'ymasa ham qilsa bo'ladi, to'g'irlasa bo'ladi. Yoki mulkka zarari ham to'g'irlasa bo'ladigan narsalar. Ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin. Inson o'lib ketdi, o'sha insonni kim qaytara oladimi? 100 yilda ham qaytib kelmaydi-ku o'sha inson. Inson haqida emas, umuman aynan o'sha inson haqida. O'sha oilani fojiasi emasmi? O odam emasmidi? Undan keyin bolasi bordir, nevarasi bordir, unisi bunisi. Bu nechta butun avlod ajdodni fojiasi-ku, oilani fojiasi-ku. Bitta u zarar ko'rmaydi-ku, undan keyingilariga ham zarar bo'ladi-ku. U narsa o'ylanmaydi. Uni fojia orqada turgan oqibati o'ylanmaydi-da. U qanaqa falokatlarga olib kelyapti. U o'ylanmaydi-da, qanaqadir arzimaydi. Bu bilan o'zim bu bilan nima demoqchiman? Maqsad etish mumkin, ha mayli odam o'lib ketdi endi qaytib kelmaydi. Gap o'sha odamda emas, undan keyin shu narsalarni takrorlanmasligida. Qonunlar jazo nima uchun qilinadi? Hech bo'lmasa shunaqa odamlarni tiyish uchun, ushlab turish uchun, boshqalar o'ziga saboq chiqarib. Bu faqat u odam uchun emas-da, o'sha odamni o'zi uchun emas, bu jamiyat uchun aslida ko'proq kerak. Ertaga masalan boshqa odam ming karra o'ylaydi shuni qilishdan oldin. Oddiy o'yinchoq bo'lib qolmaydi. Masalan firibgarlikda o'sha mana iqtisodiy qiyinchilik payti ko'payadi. Chunki oson yo'l, miyasini ishlatib boshini qotirib o'tiradimi? Oson yo'li shu firibgarlik yo'li bilan topib qo'yishadi deydi-da. Lekin mandaqa jazo 2-3 yil, 4 yil bo'lgandan keyin yana uni amnistiyaga tushib, 1 yilda, 2 yilda chiqadigan bo'lsa, 4 marta o'tirganlarni bilaman. Ya'ni o'zi o'z tili bilan ha nima 1-2 yil o'tadi, ketadi, amnistiyaga tushaman, hattoki 3 oydan keyin chiqaman deydiganlar ham bor. Qamoqxonalar ham ancha yaxshi bo'lib qolgan sharoitlari. Nisbatan oldingi nimaga? Biznes bo'lib qoldi-da? Ha, xuddi ha, aniga ya'ni biladi oldinda nima qilishini. Ya'ni hech narsadan qo'rqmaydi. Qo'rqadigan joyi yo'q. 20 yil o'tiraman desa, har qanaqa odam qilishdan oldin o'ylaydi. Arziydimi 20 yil meni mana bunaqa 1-2 sum ishlashimga desa, tovlamachilik qilishimga, firibgarlik qilishimga arziydimi masalan deydi-da. Yoki umrbod qazo, masalan o'ldirib yuborsin demayman. Masalan odam o'ldirib qasddan, men aytmayman, qasddan emas, qasddan o'ldirib vahshiylarcha o'ldirgan bo'lsa, umrbod qazo jazosini bersa, odamni urushdan oldin, so'yishdan oldin, kesishdan oldin o'ylaydi. Masalan, arziydimi o'zi umrbod qamalib, boshqalar o'ylaydi. Mayli, o'sha odamga kech bo'lar. Boshida birinchi, keyin boshqalar o'ylashni boshlaydi. Kamayadi bu narsa. Ya'ni o'ylaydi, to'xtab tur, menga arziydimi o'zi shu narsa deydi. Sal o'zini tiyishni boshlaydi. Agarda shu jazolar ozgina keskinroq bo'lsa, men bu bilan nimani to'g'ri biz mana gumanizmni targ'ib qilamiz-ku, lekin bunaqa narsa bor-da, insonning psixologiyasi shunaqaki, shunga moyil odamlar bor. Shu sharoit bo'lsa shuni qiladi, boshqa payt qilmaydi masalan. Shunaqa odamlarni shunaqa jazo turlari bilan ushlab turish mumkin. Mayli, hammaga oilasiga kirib uni sog'lom muhitini yaratish boshqa narsani hozir qo'yib turmayman. Oddiy jazodan kelib chiqmoqman. Ja, jazo turlari nomutanosib demoqchisiz-da. Mashina o'g'risiga 10 yil berilyapti, 1 milliard pulni nima tovlamachilik yo'li bilan yoki firibgarlik yo'li bilan olib bitta oilani xonaga o'qiganga 2 yil. Odam o'ldirganga ham 12 yil. Odam o'ldirganga ham 12 yil. Masalan, odam bilan mashina tengmi? Men mashinaga qarshi emasman, prosta bu narsa oddiy holat bo'lib qolmasligi kerak-da. Keyin ekologiya masalasiga gapirdik. Shuncha darajada tor fikrlash bir odatiy hol bo'lib qoldiki, bu ham mana mentalitetda belgi, chunki mana har bitta davrda o'zi mutaxassislar boshqa bir xalqlarni o'rganganda ham millatlarni fikrlash tarzi, bu o'zgacha fikrlash tarzida o'zgarganligini ko'rsatadi va o'zgarganligi ma'lum bir vaziyatdan kelib chiqadi. Mana eng yomoni bizga shu narsa odatiy hol bo'lib qolayotgan tor fikrlashdi. O'zi O'zbekistonda ekologik vaziyat juda ham og'ir. Lekin afsuski bu vaziyatga faqatgina
O'zbekistonni shu mintaqada joylashganligi tabiatni o'zi emas, balki insonlarni o'zi ham sababchi bo'lib qolmoqda. Chunki bu vaziyatni yaxshilash qo'lidan keladi, xohlasa. Lekin xohish uchun buni tushunib yetish kerak. Tushunib yetish uchun buni xohlaga xohlamaydi. Tushunib yetishi ham, chunki o'qishi, malaka qilishi, singdirishi umuman olganda xuddi hozir bilasiz, kimga o'xshataman men? Shu ekologiya, ayniqsa ekologiya masalasida o'zi o'tirgan daraxtni o'zi tegidan kesayotgan odamga o'xshataman-da bizani millat. O'zi o'tiribdi shu daraxtda va tegidan o'zi kesib arralayapti. Ag'anasi birga qo'shilish va ag'anasi hattoki miyasiga yetib ham bormayapti. Mana masalan daraxtlarni kesishni olaylik. Shu ekologiyani ko'rgandan keyin qaysi odam endi o'zbek xalqini shunaqa gap ham bor edi, agar bilsangiz, bilmayman hozir qo'ymayapti ham shekilli. Bog'dorchilikni yoki deylik, daraxtlarni yaxshi ko'radigan bir anu xalq sifatida tasavvur qilishi mumkin. Oldin shunaqa edi. Hozir bormi shunaqa tasavvur? Hali ham shunaqa narsalar ilgari suriladimi, gapiriladimi ommaviy axborot vositalarida, televizionda qattadir? Quruq propaganda bo'lishi mumkin, xolos. Yo'q, bormi shu? Masalan, oldin bor edi, hozir men ko'rmayapman. Hozir menimcha yo'q bu narsa. Ilgari ham maksimum shu paxta. Yo'q, daraxt ekishlarni, bog'dorchiliklarni yaxshi ko'rish ko'p gapirilardi-da. Hozir masalan yo'q, mana hech kim eslolmaydi. Chunki gapira olmaydi ham, chunki nimani ko'rsatadi gapirsa. Ko'rsatadigan narsani o'zi qolmadi. Lekin aslida unaqa bo'lmagan, daraxtlarni yaxshi ko'rgan xalq. Bunaqa ekologiyaga bunaqa munosabatda bo'lmagan, o'zi har doim shunaqa bo'lmagan. Toshkentdagi daraxtlarni ham ruslar qurgan. Yo'q, bo'lgan. O'zbeklar undan oldin daraxt tushunmagan. Menimcha daraxt ko'p ko'proq qurgan. Nega bog'lab ko'rsizmi? Uje hozirgi vaziyatdagi odam ishongisi ham kelmaydi. O'zbeklar yaxshi ko'rganmi o'zi daraxtni deb. Yo'q, o'zbeklar qurgan tarixiy shaharlarni ko'rsangiz, agar daraxtga umuman urbanistik jihatdan uni qoldirilmaganiga e'tibor qilasiz-da, boylarning hovlilarida ichidan tashqari. Milliy din degan narsa bor-da. Qarang, cho'lda yashab o'sgan, cho'lda katta bo'lgan insonni deydi, ana shu cho'l bo'lib qoladi. Bilasizmi? Ya'ni uning uchun daraxtzor, o'rmonzor emas. Uning uchun mana mashu sariq rang yaxshi ko'radigan jigarrang, cho'l muhiti, quyosh, ana u o'sha uni milliy deydi. Ana shu uni bevosita shu muhitda o'zini komfort his qiladi. Ya'ni qaysi sharoitda o'sgan bo'lsa, o'sha muhit uning uchun komfort bo'ladi. Kimdir uchun diskomfort bo'lsa, uning uchun komfort bo'ladi. Masalan, deylik, sariqdan yashilga, masalan, yoki qizilga bo'yalsa, u rangi ko'tara olmaydi. Yoki deylik, hamma yo daraxtzor bo'lib, shoxli shabadalar o'sib, soya bersa, uni ham ko'tara olmaydi. Ya'ni namuncha bu o'sib ketadigan, kesib qo'yish kerak bir nima qilib. Endi bu bitta inson demasdi. Farg'ona vodiysiga xos bo'lgan bo'lish mumkin sizga narsangiz. Ammo aytgan narsam ko'proq o'sha masalan cho'lroq, dashtroq zonalarga xos bo'lsa kerak. Shu milliy diddan kelib chiqadi, ya'ni har bitta bu milliy did bizning rasmiy didimizga ham aylandi. Siz aytganingizdan keyin hozir yana bir bor e'tibor qildim. Karim davrida qurilgan uylarning barchasi sariq, cho'l, qum rangi yoki tuya rang deyshadi, verbujiy svet deyshadi, o'sha. Shuning uchun kreativlik bo'lishi uchun mana bizani faqatgina shu ta'lim o'zi mana ta'lim degani yana qaytarib o'taman, faqat nimani tushunishki, diplomni tushunish kerak emas-da. Faqatgina o'qib, o'zingizni tushunchangizni, dunyoqarashingizni ishlatib, faqat ta'lim, davlat buni ta'limni kuchaytirib bu narsaga ommaviy erishishi mumkin. Siz o'zingizni mustaqil o'qiganingiz boshqa-da. Hammaga umumiy ta'sir qilish uchun odamlarning ko'zini ochib, ko'zini och degani og'zini ochish emas. Bu ikki xil narsa-da. Ko'zini och degani dunyoga boshqacha rakursdan qarash, tanqidiy qarash, keng qarash, tor fikrlash emas. Dunyoga gastarbayter nigohlar bilan emas. Ha. Nimaga masalan bilasizmi, o'sha gastarbayterlar ham savolda, nimaga gastarbayterlar ham ochganingizga, o'sha yerda yuribdi, o'sha yerda katta oila olyaptimi? Voy, mash o'sha oilani shu yerda ham topa oladi. Masalan, men bir xil o'rganib eshitganimda oilalari juda katta ham emas. Shu yerda ham olishi mumkin bo'lgan oila. Xohlasa, undan ko'proq ham topasiz. Xohlasa.
Lekin umumiy olganda bu odatiy hozirdan bir xil yoshlar o'zini chet elga shu Rossiyaga borib ishlay, yana topgan davlatlar Rossiya, Rossiyaga borib ishlayman. Kim aql bilan emas, institutga kiraman, palon sohada emas. Ya'ni nima, aniga aynan gastarbayterlikni ko'zlab butun bir boshli avlod voyaga yetibdi, ayniqsa viloyatlarda. Bu fojia-ku. Umuman olganda qochishdi bu. Tarixiy xotiraga aylanyapti bu otasi. Qochish. Ya'ni momo yaxshi-da, bilasiz, o'sha yerda baza qilib yuradi. Hech qanaqa mas'uliyat yo'q. Mas'uliyatsizlik hamma xotini olisham, ajralishlarni ko'payisham, hech qanaqa mas'uliyat yo'q. U mazza qilib yashash, yoqmadimi ketdingiz ana u yoqda o'zingiz oila bor, o'zi qotda bo'laveradi alohida. Ya siz o'zingiz xon o'zingizga bek topganingiz necha 400 dollarmi, 800 dollarmi, 1000 dollarmi? Qiyin aslida olganda mana nima deydi? Men endi bu bilan hozir hamma gastarbayterlar shunaqa demoqchi emasman. Lekin gastarbayterlikning orqasida qancha oilalar fojia bo'lib yotibdi-da. Suiqasdlar, mana suiqasdlar bo'yicha ishlaganimda suiqasd qilganlarni aksariyatida shu otasi yo'q-da. Otasi yo'q, rasmiy emas, otasi yuribdi qattidir ishlab. Oilalar tanazzulga uchragan oila bor, nomi oila, o'zi yo'q-da. Aloqda yashagandan keyin bolalar o'zicha katta bo'lib yotibdi. Agar onasi ham ketgan bo'lsa, agar onasi shu yerda qolgan bo'lsa, eridan endi qanaqa yashashi mumkin u ayol? Yarim yilda, bir yilda bu oila emas-da endi. Men shu fojialarni o'ylagandan keyin, shu fojialarni ko'rganimdan keyin aynan agarda shu ommaviy ravishda bo'lmasa, masalan, o'zi ketish emas, ommaviy ravishda bo'lmasa, umuman olganda men yaxshi prognoz qila olmayman. Bu bo'lmaydi ham, qanaqa men yaxshi prognoz qilishim mumkin? Yetimlar ko'p bo'lsa, yetim deganda qo'shtirnoq ichidagi yetim-da. Ya'ni bor, qattidir yuribdi, lekin bevosita uni ishtiroki bo'lish kerak oilada. Har bitta insonning ishtiroki bo'lish kerak. Otasi qattidir yursa, onasi qattidir yursa, yoki ona ertadan-kech ishlasa, bola o'zicha katta bo'lsa, nimani kutish mumkin? O'qishni istamasak, izlanishni istamasak, faqatgina hech narsani o'ylamasdan turib, bor narsani shunda gubga o'xshab, shunda qabul qilamiz-da, radikallashaveramiz. O'ylamasdan turib, tanqid qilmasdan turib, fikrlamasdan turib ishonaveramiz. Shu bizga oson bo'lib qolgan. Va bu yaxshi prognozi yagona yo'li bitta shuki, bu umrbod bo'lish bo'ladi degani emas. O'zbeklar umrbod shunaqa qoladi degani emas. Mentaliteti illati ham shu umrbod qoladi degani emas. Bu o'zgarishi mumkin. Balki ko'payar illatlar. Ko'payib bundan battar ham bo'lishi mumkin, lekin bu narsani to'xtatib, bundan yaxshi vaziyatga ham o'zgartirish mumkin. Oxirida ozgina optimizm nimalarini berganingiz uchun urug'larni sochganingiz. Lekin bu ilmiy fakt. Bu ani mani biz ishonardik, biz kutgan unaqa emas, bu ilmiy fakt. Chunki siyosiy, ijtimoiy, iqtisodiy vaziyat o'zgarsa, mentalitet 100% o'zgaradi. 100%. Sizning fikringizga qo'shilaman, lekin shaxsan o'zim mani endi o'zimni noilmiy kamtarinona xulosalarimga ko'ra, prognozlarimga ko'ra hammasi hozirgidan yomonroq ahvolda bo'ladi. Chunki o'zgarish mumkinligi haqida ham belgilar juda ham kam. Ikkinchidan konservativlashish ko'payib ketyapti. Uchinchidan siyosat bizga hech qanday umid bermayapti. Va mana bu ommaviy psixoz, ommaviy nevroz, depressiya, stress baribir qachondir qayerdan katta ijtimoiy inqiroz sifatida otilib chiqadi. Endi qachondir emas, u hozir namoyon bo'lib yotibdi. Hozir chiqyapti. Men aytmoqchimanki, bu qanaqadir ommaviy ravishda. Ommaviy ravishda qanaqadir palapartishliklar yoki tartibsizliklar ko'rinishida qayerdandir otib chiqadi. Va bu aytganimdek, yashash sharoitimiz yaxshilanib kelyapti-da, siyosat ham yaxshiroq. Lekin zamon bizdan ilgarilab ketganligi uchun ehtiyojlarimiz, umidlarimiz karrasiga ko'p biz ota-bobolarimizdan ko'ra. Va umid qilamanki, mening gaplarim xato, siz haqsiz va o'zbek men aytmoqchimanki, mening o'sha pessimistik nimalarim va o'zbek millati yaqin orada ko'p illatlardan qutulib
normal, progressiv tomon qadam qo'yadi. Lekin men bunaqa demadim, yaqin orada ham demadim va buni o'zimni qo'shdim hozir. Yo, boshqalar shunaqa deb o'ylab xulosa qildi demasdi. O'zgaradi, lekin men vaqtini, yo'g'ilini aytganim yo'q. Balki bu 100 yildan keyin bo'lar, balki 5 asrdan keyin bo'lar. Men buni qachon o'zgaradi dedim. Agarda ijtimoiy, iqtisodiy, siyosiy o'zgarishlar bo'lsa. Hammasi shunga bog'liqda. Ijtimoiy, iqtisodiy, siyosiy o'zgarishlar revolyutsion yo'li bilan bo'lishi mumkin yoki evolyutsion. Evolyutsion degan men hozir aytganday o'sha tepadan kimdir chiqadi va shunga chek qo'yadi, o'zini shu siyosatini, tizimini o'zgartiradi. Chiqadi kimdir bir yaxshi inson chiqqaligi to'xtatib, yo'q bo'ldi. Endi bunaqa emas, mana bunaqa yo'ldan yuramiz deydigan odam yoki sinflamish qilib bu evolyutsion yaxshi tinch yo'li bilan o'zgarishlar. Yoki aksincha siyosiy, ijtimoiy, iqtisodiy vaziyat og'irlashsa, hozirgidan ham ko'ra og'irroq ahvolga tushib boraveramiz biz ham. Da. Lekin bu narsani bitta ijobiy fakti, qanchalik vaziyat og'irlashsa, shunchalik yara tez pishib yetiladi. Tezroq pishadi. Cho'zilib ketmaydi, tezroq pishadi, shunda taq bitib otiladi yerga. Ba'zida tepaga ko'tarish uchun yaxshilab chuqur yetirish kerak deysiz. Shunaqa. Sizga juda katta rahmat. Ajoyib suhbat bo'ldi. Yana siz bilan uchrashamiz, xudo xohlasa. Vaqt ajratganingiz uchun sizga rahmat. Sizlarga ham rahmat. Ayniqsa ushbu YouTube kanalni kuzatayotgan, obuna bo'lganlar, like qo'yganlar va komment yozayotganlarga, yozmayotganlar va bu ishlarni qilayotganlarga esa iltimos qilamiz. Bu ishni qiling, obuna bo'ling, do'stlaringizga ulashing, chunki shunday harakatlar bu videoni ko'proq odamga ko'rsatishga sababchi bo'ladi. Men o'ylaymanki, siz yaxshi insonsiz va mana shunday yaxshi kontentni ko'proq odam ko'rishni istaysizlar. Sog' omon bo'ling. Rahmat.